همگه سلام سلام بلن بیکن ارتاله زلانگ درایف اوینمزن نبت قسم یا خوش کسده ارتاله بگن جده هم اجایب جده هم قومناه شونده قنگی زور ویدیو بولده نمس بلن اونه قجرالب زور بولده دسیله ارتاله مشته بیت دوزم خواب کتدم دانه هم اصل دنم کت کن منگ اقامت بیرمستن کت وارشته مشه چولده بیت دوزم او انو اونو گرازم من او انو تانه من او کورستان من وشتن من پیش کم که آم من پیش کم رازم دونر من بولدرد دونر من درمیده کم O'rtoqlar, bu video bugun chiqqan, o'zi bu video kecha chiqish kerak edi. Men borzu so'rayman, bu video bugun chiqqanda, chunki bu video bugun chiqish kerak edi. Shuning uchun bugun chiqqan. Bekzod aka? Tushunganlar tushundi, tushunganlar kommentariyaga balki yozib yuborasiz. Bekzod aka? Ha, berishga shartmi shunaqa gapni gapirsa deymanga. Doniyor qaruvchi meni o'ldirib ki boshimni silab o'tiribdi. Umid qilaman, uyni topaman uje. من شو ستل با بایلب که او رینده دو شو ستل با بایلب پیش کام که آم من او اوی کارنده اوی کارنده اشکو شده بازه او برا یوری شده اوی سلام بیزه که سیزی که لیت کنده که نشانده من سیستم آنگه مصر آتما اوی تیک سامه حاضر اوی من بو قاتمه سیز بولده یا بیزه که من اوی Whoa, Asliddin aka, salom, Asliddin. Asliddin. Asliddin, sog'inib ketdim. Doni, siz ham otashingiz lozim mana. Siz ham sog'indim mana besh. Xo'p, o'rtoqlar, bugun videoim tug'ilgan kunim kuni chiqyapti, to'g'risi, olinmoqda to'g'risi. Hammaga kattakon rahmat. Ha, otni sigaret xonasi olib tashlab bo'ladi. Adashib qo'ydim. Telegramim, SMS'larim to'lib toshib ketdi. Ayrimlarga balkim javob bera olmay qolgan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Qo'lim ko'ksimda, hammanglarga kattakon rahmat. Shunchalik tabriklagan uchun sizlar borsizlar, biz ham bormiz. Mana shu 60 mingta 69 mingtami, 59 mingtami, 60 mingta bo'lishimga mana ozgina qoldi. Bu video chiqayotganda balki 60 mingta bo'lib ketar. Lekin sizlarga kattakon rahmat. Sizlarning sharofatingizlar bilan bo'ldi buni hammasi. Umid qilaman 100 kaga ham xudo xolasa sizlar bilan Tabrak qo'yaman mashinani. Birga chiqib olamiz. Qanunda biz video. Ha, ikkinchi marta shunaqa qo'yaman. Boy ham shunaqa ishingizdan chiqayotgandir. Mana hozir bu yerda Zidoni yana o'lib qoldi. Zidoni o'lib qolgan munosabati bilan men mashinalar ham tayyor turibdi. Lekin rosa uzoqdan keldim. Mashina shunaqa bo'lib qoldi, tayyor deb. Mashina shunaqa edi. Unaqa emas. Hol umid qilaman. O'rtoqlar, bugun 5 chit xudo xolasa Lamborghini. Lamborghini Aventador Murcielago Sianni topamiz. Balki 100% topamiz bugun. Bugun topamiz. Haqiqatan. Mana bu kim? Mana bu shlyapa degan. Otmang. Otmang. Men to'liq aruja to'layapti bu suv. Aruja berdi. Ekrandagiga, qara to'layaptimi yo'q. Lekin yomon FPSim o'ynayapti. O'rtoqlar, ekran qotishi nimadir nima? Da, vada. To'layapti, kamayapti lekin. O'zi shuni qo'yib qo'y pastga. Kimdir siyyaptimi, nima balo? To'xta. Bo'ldi. Qo'yib, uzr so'rayman. Uzr, o'rtoqlar, shunaqa qilmasa bo'lmaydi. Ha, da, tez to'layapti. Ovqatlanmay ko'rayapti deb. Bo'ladi, Doniyor. O'chir qo'y. Xo'p. Qani, mashina tayyormi? Ketamizmi? Nimaga menda bunaqa qotib bo'yapti? FPSim normalni, lekin 60-70 dan risk 20 ga tushib ketyapti aslida. Bezaga bo'lib turadi. Bo'lib turadi besiga. Bir narsa bor demay. Normalni. G'alati bo'ldi. Mashina qotib yotdi undan keyin. O'zi anaqadan sezib qoldi o'zi mashina birdan o'zi yengib o'lib qolib. Men lutsche tez ochvora qoldim boshqa. Deb boshqatdan hozir ketamiz. Bugun biz aniq Lamborghini Sian Aventador mo'ljallaymiz. Topolmaymiz, men sizga aytaman besh. Eshki bu gapchi sizdan kattasi ham aytgan. Sizdan juda ham kattalari ham aytgan. Tushunmadim. Masini bakri xiladagi tub bor ekan ichida. Qanaqa buraya mashina yetib. Qanaqa quvuradi mana bu. Bezdaga chunki siz bor iloji yo'q narsa ham. Iloji yo'q. Hashni o'ldiradigan olamiz. Etdan zaqqa qaladi. Doniyor buni bilmas. Mana menga unaq savollar berma. Topolmayman mana degi bakani. Ketdik. Chiroy yo'qinglar. Ketdikmi? Ketaylik. Ketdik. Sekin. Mana ustun tozalab olay, sekin chiqam. Mana qoraman. Cho'tki kerak, cho'tki. Bu kraskasi yo'qmi? Bor. Mana shuni to'piyman.
Почти. Я краска уже. Конечно, чекай, давай. Дальше мы сами. Топливо выжигаем, машина тут растет. Да, мне наши краски. Утколы машина растет. Не, вы сорвали машина мы жүрәркән. Кара, масленый бак, хладагин, а топливо кайда куйылды машинага? Газ да юрады? Еп. Аны газ хатка куйылды. Ужасны кыдырамы? Завыгра кайда дигән җай тапа. Вой, вакылыра яксыла булмасмы шу чыраны? Эттем, вой юк идедем. 100% нефть бар экан. Алкоголь бар экан, дизел бар экан. Бу нимәдә юрады өзе? Газ да юрады бейстәге. А қана қып газ қыламыз оның ішіне? Жинма қамайсыз. Просто мен машина сақ сұрсайда болмайды ма? Сақ сұрайды машинаны. Ташқары шығасыз машинаны? Ташқары алып шығайлы. Ташқары алып шығамын. Қана қып шықса болады. Бір тарап. Е, завод болды ю. Заводы болады, яқылғысы кем просто деді. Ну, ама чуқ. Аз моторды аламан да қараймын. Моторды алып төкәс, торымы? Төкмеймін, просто қараймын, топлы алып қайтса, қатқа қояды. 1.5 литр массасы бар ішінде. Сосын қоймай тұр. Нефт бар 100%. Вода бар мен бітті, 100. Вода яна өткен нәрсе қайтадан заправка қылынады. Вода болса әлігіңе қойып ор, Данияр. Қалайғаң? Да. Азма масла қоямын. Лекин көпке басып қатты. Е, мына газ бар екен 40 литр. Газ бар. Ану кетшімейм, топты ан қатты қояды. Шумманым. Gitmedi daha ligi açık, açık dediğin cahil yok. Belki elektriği de kardır. Buluşu mümkün. Hazır nöme kuyuş, nöme kuyuş hala az hazırladın mı? Gaz. Neyse ki prosta gaz kuyuşlarlayım. Nöme zavet kılardı? Prosta gaz ödeki W numarası. Daha W numarası. Kani? Yürüme yaptı yani bu. Probel basayım, probel basıp koyandırdın. Yo yo, bana yürüme yaptı balon. Ha, bu oldu. Aldı yine hepsi durup koyun. Ha, toktum yaptı. Probel basayım, toktaydı. Ha, toptum. Toptum. Böyle, donör bekleyken, kattıyken. Ana. Hayatla. Davay, anı. Maşından uçurayım, bir eşken. Nerede uçuradı? İyi. Болды ұшты. Болды құйуанмам. Бұлы, қаны қасы кейді. Толдырур, газ толдырур, газ толдырур. Кім қалды екелер? Дұшет кеп ұйыш? Фул болды леге машина бары, кепе. Бұл бұл қан тазы дарыш керек, Данияр ма? Ама, шөт қалам, паста бар бұл олды. Бұл олды ма? Дизел бар екен. Қаттан құйуан. Кәнімі кері бізге? 24 литр болды, асырында. Мәнді 18 литр болды. Buldum yeterdi mi şu? Ne? Lamborghini getip boradı mı? Yok. Ha, keyingi video gibi eski. Bu gece etmeyeyim. Kan ne işte video alış mümkün Lamborghini de. 12 litre kaldı asırdan içinde. 11 litre, 10 litre. 9 litre. Ha, bu kadar olsun. Bunu topağımız bir istek. Burada en problem var. Şimdi Ну, запаска бар екен. Мен бұны алаймын, бак алмаймын. Жоқ, керек бізге. Газ жолда тықылып отырды. Жоқ, шұндан құйып тоқамыз. Да, 30 литр құйып алдым. Жоқ, хамасын құйып ора берейін. Құйып сенен болады. Жоқ, деген асам жоқ. Да, да. Құйып оттым бесте қарай. Басқа. Мен мына тарапқа көшім керек. 4 litr qaldı, 3 litr qaldı, 2 litr qaldı, 1 litr qaldı. Boldu, qaman. Bu, zapravitskan.
Utramızın ketamızın buldum. Buldu, ketti. Ketti. Bir de kaput yapmış. Utrin lan. Maşana tozlar oğlum. Uzayım, razı svetli maşina buldu. Gitti. Gittik. Bir de zavallı bu attı orada. Oynadan uçup bayağımız. Oynadan kanak koçadın, ben de uçup ödeşmesem. Hıda kalesi orta ala bana İhsan ama yol bir çıkıp aldı. Bugün şu güzel... Bizdeki tepalike karak ederken biz. Orada kıp kütken lan, ben de ne kıyım. Şaka kütken mi miydi? Kesin bu sen şey. Zanya ama, çapta zanya, çapta zanya mı? Da. Ne kızdan ya bu? Kanaka maşini tuttu. Bu kanaka maşini. O değil maşini bir şey Lamborghini'miz. Lamborghini'yi görüşürken. Bakayla para geçirme. Ye ye ye. Erlege John Crot. Oo Mehtem tam orta durdu. Bu tayyar yürer mi ki? Oturdu önce? Evet. Amar jeni bo'lsin, kerak bor. Aqla degan yo'q. Stressni to'playasan. Yo'q. Ha, to'playman, nimasida 1.5 metr suv turibdi, vizitka. Nargizchi, Nargiz yuradimi? O, mana zavod qilib ko'raman. Bittasi bo'lsa ham yurar. Vizitka yuradigan mashinamiz bor, Daniel o'tirib ketdi. Otay mesin var ekan. Yo yo yo. Bu yer meni yaptım bir sege. Bu oldu uzun biz başlarımıza kedi oradan. Biz karayın bu yerine. Bu da kere neresi yok ula bir doğru mu? Yok. Biz anı maksat, biz anı maksat. Biz anı maksat. Bizdeki ucuna atı veriyorum. Hop otur ula biz anı maksat. Lamborghini topuş. Kogan hamması bekar. Sit down please. Oy ne makıldı? Maşar sıkmadı, ben urdun uzi. Otur, ağzına, ağzına. O zaman uğradın ya, ben girme kıldın ya, bakırsın ona. Ben yapma, ağzı teki toktadım, sen bilmemizin. Asla bulma canım. Adam, diğer şöyle vardı, bilesin lan. Doğuşum kuralıyı bilen, ben yine eti verindim, yazıp oturmayla. Kesip otamaz. Az yan zdanya çıkıp çaptan var, kesip otamaz. Yok, zdanya yok. Kıttan kuradım aşırı zdanya, ben kurmayayım. Çarptı, zdanya kurmadı, kurasam çarptı. Çaptı. Ben korumayayım. Çap çap çap. Bir eskisi zamanlaştığı zeynelerden korumak için olsayız. Ben de kordum. Upaygadan kayıp duruyor kadar. Bir eskisi kayıp duruyor. Da, orta olay. Ölümden kurtarılıp da. Eğer maçtaki kompüter, çotki kompüter yıkdırmak için olsayız. Lüboy oyuna paddeşke kılabilir. Lekin arzon narxida, kiliştirilgen narxida. Yetmegeni ki iş gilani tiyi geçen o boru bir edin. İstanbul geçe. Daş üyelerin içi geçen. Geri bu şey. Qaysi davlatda bo'lsa, o'sha qachon olib borib beradigan? Samolyot mosmonda? Samolyot mosmonda? Bittagina APG qila oladi. Boringlar, narxlarni kelishtirib, bizani nomimizdan borsanglar, Bekxan yoki Zadoni deb borsanglar, sizlarga ajoyib skidkalar qilib berishadi. Asan tretiy suvni qarayapsanmi? Mhm. Uy yana beska. Mana tepalikdan tushgandan keyinmi? U mamnun. Yo, mana. Moshlamiz 50 zo'rga ketdi. Motor almashtirish kerak, V8 motor qo'yish kerak. Ko'k Jiguli. Mana urib ketish kerak. O'ldiring. Ma, to'xta. O'ting. Qo'ng'ibat. Molodets. Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli. Oldingizga almashdi, moshina paydo bo'lib qoldi, o'zingiz kerak. Ko'k Jiguli. Qo'shni. U kalash topdim. Qo'shni Guli. 5 to'qi bor ekan. Maşında motoru kat bu da yaxshimi deyman bu. Aslida maşında ketdi-lu. A yo'q, motor bo'lsa. Men unda ketmoqchi bo'lsam, sabab bormi? Ko'k Jiguli-da. Bizdagi polnus soz narsada o'tkazish kerak. A bo'pti, o'shanda ketamiz. Lada topamiz o'rtalar. Lada, lada, lada. Ma ko'k, kraska topsam, qilib beraman bo'lsam men sizga. Yo'q, ekeram. Buning tepalikka moshinamiz yuradimi? Yurmaydimi moshinamiz? Yuramiz. Aylanib chiqamiz siz, aylanib ham chiqib bo'ladigan emas-ku.
Voy o'lib qoldim. Malajet. Yana bori grupp ichida o'lib qoldim. Grupp ichida o'lib qoldim. Qaranglar o'rtoqlar. Grupp ichida o'layotibdi. Yo, tiqilib qoldim rostdan. Grupp ichiga tiqilib qoldim men. Ke, ketdi o'rtoqlar bu yerdan, bo'lmadi. Nima? Ko'kishni qo'yib qo'ygan. Ko'kish. Nima? Orqasiga yopishtirib qo'ygan. Ishlar yopishtirmagan orqaga. Ketdi aslida. To'xtiraman arjolarim o'g'li. Kallash topdi 5 to'p. Voy, buni men bu Grigoriy Leps achisini topdim. Chiqing. O'zim 5 taga eshikni tekkizmasdan o'tdim. Tasadduq chiqing. Kim? Tasadduq. To'xtang, tepaga chiqing, tepada ham bir nima bor. Siz chiqmang tepaga. Iltimos, siz chiqmang tepaga faqat. Signal yo'q. Hali achkim, hali achkim, hali. O, Grigoriy Leps. Grigoriy Leps. Ketdi. Ketdi aslında. Men sizga ishonaman, siz mana shu tepalikka chiqasiz. Beshga menga qarang. Hoz. Yo'q, men o'zim ishonmayman. Ko'z ichi ochkinchidan ko'z chiqib qolyapti. Beshga qo'limdagi ko'ryapsizmi? Qaqa o'xtalasiz, u hech kim yo'q-ku. Sizga o'xtalayapman. Ha. Mana endi. Chiqib qoldi lekin beshga mashina. Qaysi birda o'tdi beshga? Qaysi birda? 30 km/soat. Nima, ikkita olib oldingiz? Bittasi o'q yo'q, bittasi 5 to'q bor. Qallashdi 5 tagini o'g'ir, 5 ko'chada qoldi. 5 tag 30 km/soatiga. Davay, davay, aslidan maski ishonaman. 20 km/soatiga. Sekinlashot aslidan aslida chapga o'nga qilib. Endi aytmoqchi edim, kallasi ishladi aslidanmi? Lekin chiqishimiz. Qasdan aynalib o'tsa ham bo'lardi, lekin aslidan orqaga tushib. Yo'q. Tarim? Ay, yuring aylanib o'tamiz. Ya motor topsa va 8 motor qo'yish kerak. Bitta topda to'xtasangiz qulaveraman. O, tosh to'xtadi. Oldi tomon. Bo'ldi, mana ketdik. Rahmat. Nima? Joydan ketdi. Nima olaveraman? Voy, balonlik ketdi aslida menda. Menda. Ha, da, realni. Aslida aytdim, gaz bosib turibdi, yurayotgan paytda. Men gaz bosadi. Qalashlarim qatta endi mana, turgan ekan. Tiqildi aslida. Nimalar yechilib ketdi? Chita aslida Galileo uje. Bitiring. Bitiring. Madamlar. Ketdi, ketdi. Besiga urush, qanaqa qotadi? Pravel bosing, besiga pravel. Tortdim, pravel bosdim. Rulga o'tib W'ni bosing, S'ni bosing, S'ni bosing, rulga o'tib S'ni bosing. Rulga o'tib to'xtang. Bosdim, bosdim. Qayerdan bilaman? Men bilmadim-da. Bu yerda qanaqa qattasizlar? Bida turtdim, ketdim. Tortdi, tortdi, mashina ketyapti, to'xta bosdi. Nima deyiradi bu? Prosta. Ha, pravel. Beshga to'xtang, yetib keldi, to'xtang. To'xta. Yana o'laman. Mana, mana. Rahmat beshga, rahmat beshga. O'zim oldimdan yaryana. Bu nariga qo'ydim. Rahmat, bilet. E, ne, o'laveradi bu. Mumkin nozi. Ko'rdinglarmi o'rtoqlar, menga mashina haydatmaydi bu. Ani, ishni mashina o'tirishingizni nima bo'lib ketdi? Doni qani? To'xtayman, kalashini o'g'li. To'xtang, kalashini o'g'li. Dan uchinchida ketib qoldi mashina orqaga. Galileot. Yo, bular yerga qilinglar qorolar ekan. Serios? Да. Не мен беске калашка. Сделай снежок. О, что? Қана отса болады ма? Е, қорба боя соқса. Қанағасыға? Неманы басыйды? Неманы басыйды? Неманы басыйды? Неманы басыйды? Е, е, е білан. Е. О, е. О, е. О, е. Yaqin o'rta. Qanaqa qotdingiz, Doni? Feni bosib turib. Ha? Feni bosib. Yer bilan olasiz, lekin feni bosib turib olasiz. Ay. Nima o'ldirib qo'ydim? Beshtagani? Ha, yaxshi, yaxshi. Beshga o'ldirmoqchi edim, shundoq. Men o'ldirganlar uchun. Bo'pti. Ketdi, o'tiringlar. Men sizlarni olib boraman. Durbinim, durbinim. Man qorlandim, dubalasin. Durbin, nima qilasiz, o'tiring. Mana yordam bermaysizmi, Durbin? Oh, blin. Mana
o'rtoqlar qorga keldi. Bu alomat shu qish kelayotgan sababdan yaqinda propuskla boshlanadi, jamazar bo'ladi. Doni propus qilasmi? Ochaman 100 gacha. Ko'rdim, chekka tasha. Farq yo'q, nima mashina bo'lsa ham ochasiz. Ha, qanishdi. Menga berasiz keyin shuni. Yo'q, qanishdi. Doni rus chiqolamizmi? Beshga sizga nima berishim ko'rsating, ko'ring, birinchi tushagoting ko'rsangiz. Qani ko'rsating. Ko'rsating? Ana, ko'rasiz. Yo'q. Mana, talash qo'limda. Nechki to'miz? Zo'rma 50. Ha, o'rtada nima dingillab ketyapti, anaqa jabr, mayli. O'ra, ha, beshga anaqa rush, anaqa yo'q bu. Qarabka KPP yo'q. Qarabka peredachka, nimali bilasmi? Boshqacha ko'rinar ekan, mayli. Siz boshqacha qaramang-da bunga. Qanaqa qaraydi oni? KPP sifatida qaramang-da. Mashla qorda hozir, to'g'rimi? Da. Qorga o'xshamaydi-yu. Eski bu Unreal Engine 5 emas, eski bu Studio qanaqa bunday o'yin arasan ham? Unity mi? Nima deyishok aslida? Unity manimcha. Bilmayman, masalan. U Unity bo'lishi mumkin, lekin ko'proq da Unity ga o'xshaydi. Unreal master yo'q. No, naqot yana tepaga, voy mana tepalini. Chiqadi, chiqadi, davay gaz, gazoy, gazoy. Davay. Gazoy doni. Shuamiz, shuamiz. Yana tepaga chiqish kerak, voy. Normalni chiqdi. Topila, oynalar suv kiryapti. Ye, normalni. Siz ana xovoni yomon bizasiz. Achib ketdi. Nima achib ketdi? Ko'z. Ichkari. Nega achishdi ko'z? Bilmadim. Kimdir usirib tashayotgandir-da, orqada o'tirib olib. Orqada o'tirib olib, balki oltidan kelayotgandir u. Qarishyo sandan boshqa. Ye, yo'l qani? Yo'l besik siniq yo'l. Nafaqat uzun yo'l, balki siniq yo'l. Ey, bola. Chiqolmayapti. Siniq, reali siniq qaraylar-da. Ne unaqa? Razrabi, anaqa-da. Razrabi. O, to'g'ri qarasdan ko'ryapman. Da, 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 da. Ofigeyt. Ay, yana bitta ikkita zdaniya. Qaysi biriga boramiz? Birinchiga? Konechno, haligi nima yo'q? Birinchisiga, ikkinchisiga, ikkinchisiga. Qarang, beshga, uchinchisiga qarang, nitro. Bo'lsin, bo'lsin, Lamborghini bo'lsin. Voch o'sirvardi. Yo, mammas. Sizmi aslida? Mana kreslami qaraydi, tegdi yo'q mana shuni ko'rasan. Ay, bo'lganda bo'lardi. Men joyimga olib tashladim kreslani. Voy, asta olaman ekan o'g'lim rulda. Mammas, bestega realni mammas. Qanday yo'q, bestega mana qarang. Yo, o'zi kutmagan odam yili shundan qala qilsa o'zi g'alati bo'ladi. O'zi menga ishonmaysan, bestega. Voy, bir to'xta, to'xta. Nima qildingiz? Ketdi. Mashinarsa qilganim yo'q, bestega men nima qilaman? Orqaga yur, orqaga yur, orqaga yur. Qattan yuradi balon yo'q. Qoladigan tushib qoldimi? Balon yo'q-ku, qattan yuradi. Tushib qoldi. Da, biz qoladigan ketamiz hozir. Pedometr tushib qoldi. Bo'pti, mana nariyoqdan borib olib kelaman qoladigan bilan motor. Balon qani, balon. Ana balon turibdi, beshga to'g'ridi. Eh, mana qoladiganinglar ham shu yerda oling. Bu ham shu yerda bor-ku. Aslida nigida? Oy, aslida. Sansan. Ayir mashina zapchaslari tushib qolganini hisobga oladigan bo'lsak, sansan. Demak, aslida deb tushgan-a? Qanday mashina zapchaslari tushib qolishi menga aloqasi. Bilmadim endi. Yop, mana qani, oldini. Qana qo'yardi? Nima qildi? Balon. Qo'yayman, qo'yib qo'ydim, o'zingiz qo'yib oling. Bizdagi bak. Hech narsa bak qilmadi. Balon uchun qo'ygandingiz shu. Balon qani o'zi? Bila balon. Beski balon nima qilib qo'ydingiz? Shunday qilib qo'ydim, shoqqa kirib qoldim. Juda ayshaq adat qo'yib qo'yibdi hozir beski. Beski balon obamayapti. Obamayapti. Ha, bo'ldi, oldim. Shu kerak. Yo'q, ketdi. Kecha. O'tir. O'tiring beshga. Men sovuqda ketaman men endi. O, sen eshikni yopib qo'y. Men tushib mashina eshigini qo'yib olasan, qarang.
Yok mu koy. Ne derin? Gittik. Sen. Otur otur. Ya endi qorligi bilinyapti ya u qarib asrida. Birinchi mamizdan ham bilan mashina qizlaringiz o'zi anaqa Lamborghini mashinadan chiqish kerak o'zi. Hammada bo'ladi lekin tomida. Da, makimda ko'ryapman, bo'ldi mashinadan chiqdi lekin hammada. Nimadir bor tepasida tomida. Yo'q, yo'q, mashina yo'q. Kravat bor. Uy, sal qoldi. O, tomiga qo'y, o'shani olish kerak. O'shani olish kerak aslida. Da, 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 da. O'sha kerak bizaga. Lekin bat topamiz. Yo'q, yo'q, chiqmagan. Yo'q, yo'q. Donor, belki pasat, pasati, пожалуйста, brat. Voy, mana bittasi chiqsa bo'ladi-ku. Men pasat. Pasati qiling. Xo'z. O'q topdim. Faqat tezroq bo'lsak. O'q topdim. Faqat tezroq bo'lsak. O'q prosa keling, onimga tushib, mashinadan qo'yib beraman men. Mashina bilan sakrab bo'lmaydi, odam bilan tepaga sakrasa bo'ladi. Bestaki, menga mashina kerak emas. Mana. Probel bosmang, probel bosmang. Keling. Odam topdinglar, 12 ta o'q topdim mana qayerda. O'tiraman? Yo'q, o'tirmang, o'tirmang. Keling, men turgan joyga keling. Bo'ldi, mana shu yerda tushing, turing bestaki. Bo'ldi, bo'ldi. Urasmi odam bilan nima qilsa bo'ladi? Mashinadan qilib bo'lmaydi bunaqa narsa. Diqqat, pastga tashing. Buni olish tomiga ustunovka qilib qo'yaymi? Da. Ye, o'tirib oldim. To'xtang, qanaqa tushadi? Endi bossa tashqariga. Ustunovka bo'lmayapti-yu. Mana ustunovka qilaman hozir besh. Sen o'qib qilayman, qila olaman. Yo, sal qotib otib qo'yardan, sizni sal. Ana qiz o'ylamay bisdi bo'ladi. Nimadir bormi o'tdi? Qalaga chiqdi. Yo'q, tash men katta glavniy tomda ham yo'q. Qalaga chiqdi. Chiqdi ketdi unda. Bestaga mana bunaqa qiladi. Nima oladi? Qani? Xo'sh. Oladi. Nima qilib? Aylantiradi. Keyin? Keyin. Mana bo'ldimi? Bo'ldim? Ketdim. Mana kravat bor. Kravat ham olsa bo'lar ekan. Sizni nima qilar? Masindan qo'yib olsang, endi qo'ya olasizmi? Yo, bo'lmaydi bunga. Donor boshini olib tur, olib tur, olib tur, olib tur, olib tur, olib tur. Balki orqasiga qo'yib olar aslida. O'zi pin chiqadi, pinni rasm chiqdi kerak. Ne? Ну-ка. Йо, бумя, кто? Мали, кетти, вот, рида. Посылка. Юрши Сангина? Камень? Йо, барляшман, дай, маном. Лекин, кетто, ты? Чума, вот, ну? Да. И, да. Шинг, бейсек, утром, я массы, билан, бриян. Неге, а генгельман, а? Buni reali balki maytga qo'yib bo'lar. Bo'pti nari uyga borib kelingiz, chopib ketamiz de, kelib. Da. Balki doni tushirib yubormasam bo'lar. Nima? Uya? Nima bo'ldi?
Men unaqa bo'ldi. Lekin yopishib qopti realni qaranglar. Ha, asadan bildik. Ya yopishib qopti. Endi nima qilamiz? Ey, Donyor Drabayk bilan o'ldirib tashla hammani. 5 taga o'ldir, urushda 5 taga tepada paydo bo'ladi. Keyin bir tur chiqib turamiz. Turdi o'ldiring Doni. O'ldirib tashla. Qanasiz? Doni. Bo'l. Endi beysdagi. Bular moshda to'kilib chiqdi hamma narsasi. Mayli, mayli. Bu moshda kerak emas, spam qolmaymiz mosh. Uy asurda. Ni, asurda nimani? Asurda. Spam qolamiz. O'ldim mana men. Sana o'lding? Ha, moshdan chiqsam o'lib qolaman. Voy bila. E, men o'ldim, paydo bo'ldim. Mana o'ldim manimcha. Beysdagi. Ha, moshdan chiqdim. O'ldim da. Yo'q, da, moshdan chiqdim o'ldim da. Osmondan paydo bo'ldim. Osmondan? Ha? Uff. Ha, na moshna tushib ketdi. Yerdagidan paydo. Bugun ham topa olmaymizmi? Bo'lsa ko'rib turganingiz bu birinchi, ikkinchi, nechinchi safar o'zi bu? Mayli o'rtoqlar, hammaga rahmat. Keyingi qismda albatta topamiz. Uzr so'rayman, bugun ham topa olmadik. Nohaqlik bo'ldi. Hech qanaqa chitsiz kelyapti, hech qanaqa hech narsa sotmasdan, buncha oddiy spam qilib tushirib yuborsak bo'lar edi. Men qanaqa foyda bo'ldim yo'ldan. Men haligida havoda prosta. Men ham havoda. Qanaqa u yo'lda foyda bo'ldim. Hammaga rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Yana bo'ldi. Keyingisida obijachini, keyingi qismni Lamborghini'ni topib keyin boshlaymiz. Keyin boshlaymiz. Yo, topib emas. Hatto mana shu merni ham bir amallab tashqariga chiqsa bo'ladi. Qanaqa